Bugungi videoda men mana shu it bosmoqda yurgan kartada tirik qolishim kerak. Bu kartada bu yoqda qishloqlar, желез, уголь, og'och kutib turadi bizni. Даже оборот ham. Mana bu sig'ir, cho'chka, mana bular житель, bitta sotuvchi ham bor. Sizlar bilan ko't karta. Ey, adashib ketdim. Stone Survival kartasi. Qani, go. Hammaga salom, lady va gentlemenlar. Bugungi videoda bizlar mana shu itdan bo'lgan shaharda, orolchada yashab qolishimiz kerak. Bu itdan bo'lgan orolchani sizlarga tanishtirib o'tdim. Bundan videoni boshlayveraman, короче. Mana bu yoqda narsa sotadi. Tanishtirdim. Короче, birinchi bo'lib biz og'och chopamiz. To'xtab tur, sen tanishib qolyapsanmi? Qayerdan tanish? Bir yo'qlaring. To'xtab tur. Bolamon kimligini kommentda yozib qoldiring, короче. Qani og'och bo'lamiz shunda. Charchab ketdim. To'xtab tur, ko'p og'och bor ketdi. Shular bizga yetaveradi. Bro, what are you talking about, man? Mana, короче, tayyor. Qayerdan kelding? What the hell? Nimaga men to'pirim bitta bo'lib qoldi? Ничего. Короче, mana bu og'ochlarni nima qilib, mana bu yoqqa qo'yib, buni ham palka yasaymiz, keyin biz bolalar верстак yasaymiz, mana bunaqa qilib. Ular videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Agar videoga like bosgan bo'lsangiz, mana bu qishloqni o'ldiraman. O'lma. Men qilib chilmanman. Men unday yomon odam emasman. Voy bolakay, nimaga sen joyingga kiraman? What the fuck, sizlar qanaqa qilib chiqib ketyapsizlar bu yerdan? To'xtab tur. Что-то mana bu забор. Pozitiv juda ham pastmaydi deb o'ylayman. Ничего, o'ldiramiz. Xayr, bu kichkina ekan, o'ldiraman shunchaki. To'xta, biz nima desam ekan, pickaxe yasashimiz kerak. Enemy spotted. Mana bo'ldi, yasab oldik. Men seni o'ldirmayman, shunchaki tagingga qazib qo'yaman. Qo'yaman. Umring yaxshi o'tsin deb umiddaman. He he. Qo'y, qo'y, sen menga kuningni ber ozroq. Chunki qorong'i tushibdi, men uxlab qolishim kerak. Xayr, sen gapirma o'ziga. Bu yoqda to'pol qo'ylar ko'pmagan deb o'ylayman. Necha olamiz? To'xta. Sen haromsan, seni ham o'ldirib o'tirmaymiz. Sen shunchaki tengni qazib qo'yamiz. Xayr, boshqa. Nega senga mening etim kerakmaydi? O'lib ket. Ya mana bularning go'shti kerak. Mana yerga yetkazib. Muncha o'z yemaydi, nima yetadi, bilmayman. Yetadi. Mana bitta izumrud. Men shuncha o'ldirganga bitta izumrud qanaqa insofsizsan sen? Boshqa, ha, Boshqa chekkanmanmi? Sen nosqor ekansan, boshqa nima sotasan? Va bu haqiqiy biznes. Men bildimku, mana bu yerda biznes ekan, o'ldirish kerakmaydi. Demak, men bu 15 tasini 7sini pishirib olgan bo'laman. Bu yaxshi. Qo'lga bitta izumrud. Bu ishni tushundim men. Mining qilishga to'g'ri kelyapti. Ushlab olsak yaxshiroq bo'lardi. Bunaqa bo'ldimi? Yana qanaqa biznesligi bor ekan mana bu qishloqning? Qani? 21, 21 qo'lga bitta izumrud oldim va bitta izumrudga nima oldim? 8ta ko'katga oldim. Nima? Steamami lava chekkan oldim? Kecha olaveramiz. Ovqat muammosi hal, endi nima? Meva tashlab yotibman. Qo'y muammosi hali ham hal emas shekilli. Hal qilish kerak. Seni o'ldiraman men, sen nima so'ylagan aytmay. Men buni 2 soatdan beri ko'ryapman, u yoqda temir bor ekan. Mayin qilamiz. Ikkitagina o'g'lim bor. Bittagina o'g'lim qolibdi. What the fuck? Kuchaydi. Hiding qanaqa? Bu yoqdagi baydoqni hidingga qo'yaman. He he he. O'g'ri. Блатной. Men блатной bo'lib ketdim. Крутой bo'ldim, kuchlandim, короче. Endi men sizlarning keragingiz yo'q. Siz ham pedangiz chekib turmay endi. He he. Xayr, dushman, men seni qancha kundan beri o'ldirmoqchi bo'lib yurgandim. Xayr. Ey, yo, what the fuck? Yo'q, yo'q, haromi, yo'q. Nimaga men o'zi bu kartani o'ynadim? What the fuck? Chiqdim men. Chiqaman. What the fuck?